Assalomu alaykum, do'stlar, yaxshimisizlar? Mana xudo xohlasa shu vaqtimizni ham tugatdik. Endi buni lazerda tekshirib ko'ramiz burchaklarni, keyin go'nyani. Go'nyamiz 60 ga, 40 ga 60. Hozir tekshiramiz. Birinchi lazerda tekshiramiz. Mana ko'rishlaring mumkin burchaklar. Qani, tekshirib ko'raylikchi. Bismillahirrohmanirrohim. Mana xudo xohlasa burchakda kelgan. Ichki burchaklarimiz burchakda ketgan. Endi mana 40 ga bu yog'i 60 lik o'ynaymiz. Xudo xohlasa hech qanaqa ochiq jihati yo'q. Endi buni ikkinchi tomonini devorimizda, devorimiz 10 santimetrlik. Ikkinchi tomonini ham tekshirib ko'ramiz. Buni ham 1 gram ochiq jihati yo'q. Xudo xohlasa endi bu yerda hozir boshqa burchak yo'q, bu tomon обшивка bo'ladi. Bu yerlar hali olingan yo'q. Bu tomoni, ikkala tomoni ham обшивка bo'ladi. Tamom, tugatdik.